Assalomu alaykum, hammaga qalaysizlar, tuzumsizlar. Bozor o'charqigani keldik. Men yangi olgan bo'yni ham yaxshi ekan. Maska ham bo'lar ekan. Mana qilib taqib yursa bo'lar ekan. Hozir bozor o'charqilib nima olganlarimizni ko'rsataman. Un olgani keldim aslida. Men ishlatadigan unlar metro marketda bor. Mana men bundan ishlataman, ovunidan. Shuni 5 kiloligidan olaman. Ha, unlarda, ha, o bir tarafta. Yon tomonda bu kattasi bizi 5 kiloligidan olamiz. Burada da yok. Turkiyada uksus qidirganlar mana uksus bor, bu yerda beyaz sirka deyiladi va hamma marketlarda bor. Aizbirda ham bor, Bimda ham bor, Migrosda ham bor. Carrefour'da hem var, hammasida bor. Mana endi beyaz sirka. Beyaz sirka. Beyaz sirka deb yozilgan bo'ladi. Mana bu anor sousi salatlarga ishlatiladi, juda ham yaxshi manza beradi. Agar ishlatsanglar yoki yashayotgan shaharingizda bor bo'lsa, olib ishlatib ko'ringlar. Kislinki va mazali qanaqadir mazasi bor. Shirin, ya'ni to'g'ri. Pentuza xamirlari mana mana buni qilib 19-20 liradan metro marketda bor. Ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari soya soyavi sos mana mamitda bor. Va sushi masalliqlari bor bu yerda. Olishingiz mumkin. Menda hozir soyavi risovi uksus qolmagan edi. Uni olaman. Qolgan hammasi uyda bor. Doğru. Qizlar, isani. Slivka so'raganlar, mana hamma slivkalar shu yerda. Krema deyiladi. Ha, krema. Bu ham ovqat ishlatsa bo'ladi, ham pishiriqqa ishlatsa bo'ladi. Bularni hammasi ko'piradi, zo'r ko'piradigan kremli bular. Faqat ovqatga qo'shiladigani ham bor mana bu yerda, faqat shirinlikka qo'shiladiganlari ham bor. Turkiyadagi qaymoqli bizani qaymoqlidek emas. Bular qattiq bo'ladi, mana mamnaqa. Va xuddi saryoqqa o'xshab, nonga suriladiganga o'xshab, ya'ni qattiqini yesa bo'ladi xullas. Bizani qaymoqligi non botirib yeyiladi, bilasizlar, qaynoq anaqa bilan. Nima edi? Yopgan non bilan mana mana bunaqa asalga qo'yib yeyishadi. Qaymoqni zo'r bo'ladi lekin. Ha, mana bu narsalar penyir qilishga, keyin kefir qilishga, xullas alla nima narsalarda bular. Bozor o'charlarini qilib uyga keldim. Birinchi ovqat sotib oldim, chunki ovqatim yo'q edi, to'g'risini aytsam. Atnabega karomli jarkob qildim va hozir endi olgan narsalarimizni ko'rsatdik. Un aytganimda ovidan ishlataman yoki hekimoli olsanglar bo'ladi, yo ovi yo hekimoli eng yaxshi unlardan bittasi. Yog' oldim. Risovi uksus oldim sushi uchun. Slivka oldim. Narsa pishirmoqchiman. Men bu ovqat uchun, men shirinlik uchun, bular alohida alohida. Bu 26%li bo'lsa ham zo'r ko'piradi, lekin yumush oldim. Yumush bilasizlar, anaqalarga ishlatiladi. Yuganda apalaskivitsel juda ham yumshoq qo'yadi kiyimlarni va zo'r hid beradi. Eng zo'r hid beradigan mana shu yumush. Sabzi, azgina karnabahar gulkaram, pomidor, ikki xil kolbasa, hozir bundan salat qilaman. Sosiskalar har xilidan, mana bunaqa o'zimiz har doim ishlatadiganimizni. Yusuf buni yoqtirmaydi uncha va mana buni olamiz Yusufga. Qaymoq oldim, ertalab choy bilan ichgani. Har xil makaronlar oldim. Makaron bolalar yaxshi ko'radi. Ko'proq bo'lib tursa, orada pishirib beraman. Yoğurt sos, ya'ni qattiqli sos bilan sosini bilasizlar, kanalimda bor. O'shan bilan yeyish yaxshi ko'rishadi.
va xullas shunaqa qilib bozor qilib keldik. Hozir endi ovqat tayyorlab Adnanbeyga salat palat qilib berishim kerak. Hozir tezroq. Hoy, uyimizni oddiy holatda mana mana shunaqa yig'ishtirilgan yoki top toza bo'lmaydi har doim. Nash mundo sizlarga ko'prog'ini ko'rsataman. Hamma yo yoyilib yotdi. Endi ovqatlanib bo'lgandan keyin xudo xohlasa yig'ishtirib olaman. Hozir Yusufni darslari yo'q, kechki payt bemalolroqman. Darsi bo'lsa shappa yig'ishtirib, shotga o'tkazib qo'yaman, chunki zalda televizor bor. Detskiyda bolalar o'ynashadi. O'shaning uchun shotda o'tirib dars qiladi. Bir kun xudo xohlasa qanaqa dars qiladi, o'qituvchilar bilan onlaynda o'shalarni ham ko'rsatib o'taman. Aksincha kechki payt bo'ladigan darsi maktab darslari emas, chasniy inglizcha, ruscha darslar olamiz. Givda qatnashgan hammalarga rahmat. Givda sponsor bo'lgan kanalimizning egasi menga katta rahmat aytdilar. Obunachilaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammaligisidan juda ham xursandman. Juda ham aktiv ekan hammaligisida dedilar. SMS-larni ham baqqa qo'yib qo'yaman, xudo xolisi. Kanallarini ko'rib borishinglarni men ham tavsiya qilgan bo'lardim. Juda ham ajoyib videolar qo'yib boradilar va professional darajada tayyorlashadi videolarni. Juda ham havasim keladi. Menga bir kun nasib qilib qolar. Xudo xolisa, dudukli qozonchani ovozi bu. Va give, ya'ni kim g'olib bo'lganini videosini chiqaraman, lekin yutolmaganlar iltimos sizlardan, iltimos sizlardan xafa bo'lmanglar. Men xohlardimki hamma yutishini. Bu ham bitta qismat, rizq deylik. Alloh shunaqa qilib rizqlantirib qo'yibdi kimlarnidir. Buning uchun kimlardir xafa bo'lishini xohlamayman. Inshaalloh kimga nasib qilgan bo'lsa, kim shu o'yinda g'olib bo'lishi oldindan yozilgan bo'ladi, bilasizlar. Alloh tomonidan o'sha kimga nasib qilgan bo'lsa, buyursin. Yaxshi kunlarida ishlatishsa, inshaalloh ehtiyoji bo'lgan odamga nasib qildi deb o'ylayman. Kanalimni yana bir marta sponsorini eslatib o'taman. Cookie Fancy kanali juda ham ajoyib kanaldan bittasi. Va o'ylaymanki, har doim kuzatib borasizlar deb. Hammalarga kattakon rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin. Xonadoningizdan fayz baraka arimasin. Alloh kamonat bo'linglar.